Moin, gerne den Sport. Weil wir sie an Tipp gegeben haben. Yozib chayla, yozib javob beraman. Bordan beri yo'q deysiz-ku. Bugun birinchi marta. Ma'adashib ketaman, ma'adashib ketaman. Yozinglar, men yozib javob qaytaraman, o'shani chiqib qo'yasizlar. Hamma chiqib qo'yasizlar. Juda adashib ketaman. Okay, hali kim chiqqani yo'q, suv qo'yilayapti. Assalomu alaykum. Давай, Okey, o'rtaga qarab gapiray. Ozgina chiqaydi. Nima sizlar stol yo'q qo'yasizlar deydi? Hoz nima deb gapirishimni ham aytaveringiz. Bismillah. Rahmat avvalambor. Ziborniyga kelibman. Birinchi kun yig'ildik, boshlab oldik. Xudoga shukr. Yangi jamoada Saudiya chempionatini hamma bilsa kerak. Hozirgi kunda o'sha Osiyoda eng yaxshi chempionat. O'sha butun bir futbol yulduzlari ham borib o'ynayotgan chempionat. Chempionat ancha kuchli va qizg'in. Xudoga shukr borib joylashib, o'yinlarni boshlab oldik. Endi yangi jamoamiz, yangi jamoa deganda yangi murabbiylar, yangi o'yinchilar. Inshaalloh rezultatlarimiz ham ancha yaxshilanyapti, ko'nikamiz. Endi jismoniy holatda terma jamoa kelib ko'tarib bo'lmaydi bu narsani, hamma biladi, chunki o'zi 3 kundan keyin o'yin. Jismoniy holatda o'sha murabbiylar kontrol qilib boradi, o'sha klublaringizda o'zingizni ustingizda o'sha jismoniy holatingizni yaxshilab borishingiz kerak terma jamoaga kelganda tayyor bo'lish uchun. Mana bugundan yig'ildik, alhamdulillah, kayfiyat a'lo. Oldimizda turgan o'sha ikkita mas'uliyatli o'yinga inshaalloh tayyorgarlik ko'ramiz. Ta'sir qilish qanaqa? Bu birinchi marta emas. Biz bu murabbiy bilan o'zi 3 yil, 4 yildan beri birga ishlayapmiz. Uni har bir o'sha taktik deydimi yoki qarashlarini hamma tushunib turibdi. Bu holat oldin ham bizda bo'lgan. Adashmasam uchinchisi bu. Shuning uchun o'ylaymanki, hech qanaqa ta'sir qilmaydi. Murabbiylar yordamchilari shu yerda. Futbolchilar ham buni tushunib turibdi, o'sha muhim o'yinligini. Lekin qanaqa muhim o'yinligi bo'lgan taqdirda ham o'sha bitta o'yin birinchi o'rinda o'sha inshaalloh Katanisga sog'lik tilaymiz. U o'sha o'yinni ko'rib ham, o'yindan oldin ham yordamchilari bilan o'sha telefonda baribir kerakli ko'rsatmalarni berib boradi o'ylayman. Bir olmaydi o'sha narsani
Assalomu alaykum, avvalambor. O'zi o'sha qurra tashlangan paytida shu terma jamoalar bilan tushganimizdan keyin baribir ham boshqa terma jamoalarni ham hurmat qilgan holatda shu o'yinlarni ko'proq kutdi bizda ham, men muxlisda ham deb o'ylayman va shu kun yetib kelmoqda, xudo xolasa. Bolalarni hammasi hozir yaxshi kayfiyatda, hammasi yig'ilyapmiz. Hamma bolalar oldingi zbordan ko'ra ko'proq uje formada, tonusda, klublarida uje o'ynashni boshladi hamma. Chempionat boshlangandan keyin xudo xolasa hozir hamma bolalar tayyor deb ayta olaman. Eron bilan o'yinda, xudo xolasa ikkinchi o'yinda uje Emirat bilan o'yinda ko'proq Braziliyaga qarshi o'ynamasiz desa to'g'ri bo'ladi. Chunki hamma uje Braziliyalik bolalar Emirat pasportini olgan. O'shaning uchun ko'proq Braziliyaga qarshi o'ynaymiz degan bo'ladi. Xudo xolasa nima deb aytaman, o'sha bilan xudo xolasa yaxshi o'yin bo'ladi. Qo'ldan kelgancha o'sha kerakli natijani qo'lga kiritishga harakat qilamiz. Ikkita o'yinda kimga qarshi o'ynashimizdan qat'iy nazar. Eron terma jamoasi qachondir bir nima deb ayta olmayman, slavi deb ayta olmayman, lekin hozirgi paytda ular O'zbekiston juda ham qattiq hurmat qiladi. Bunga biza bularni majbur qildik deb o'ylayman. Xudo xolasa bu o'yinda ham o'sha ularni ham hurmat qilgan holatda, o'zimizni ham hurmatimizni bilgan holatda chiroyli o'yin ko'rsatib, uyimizda kerakli uchrashuvni qo'lga kiritishga harakat qilamiz. Yo'q, endi baribir ham xolismi, xolamizmi, o'sha birinchi vaziyat emas. Bunaqa terma jamoa bosh murabbiy bilan bunaqa situatsiya bo'lgani o'sha oldindan bilardik. O'sha sal mazasi bo'lmay turadi bir xil paytda, lekin bu narsaga har doim futbolchilar har doim tayyormiz, chunki o'sha trener bilan 3 yildan beri birga ishlayapmiz. U nima bizadan xolidi, buni hammamiz bilamiz. Men o'ylashim bo'yicha hattoki hozirgi paytda terma jamoaga Katanesi qanishaga bo'lsa yaxshi, agar bo'lmasa ham uni ba'zi bizani oldimizda daqa his qilgan holatda o'zimizni u bizadan nimani tribut qilsa, o'sha narsani baribir maydonda qilamiz, chunki uje bolalarda bu narsa avtomatizmga aylanib bo'lgan. O'shaning uchun men terma jamoa bosh murabbiy nimadir bo'lib qoldi, qanaqadir murabbiyni olib kelish kerak desa, men u narsaga ozgina qarshilik qilaman, chunki uje bu narsa uje terma jamoa bosh murabbiyni bizga taktikasi uje avtomatizmga aylanib bo'lgan. Shu o'yinlar orqali oldin gol ura olmagan terma jamoamiz, yuta olmagan terma jamoalarimiz bilan uje yaxshi o'ynab, kerakli gollarni ham urdi, natijalarni ham qo'l kiritib qo'yamiz deb o'ylayman. O'shaning uchun Katanes oldimizda bo'lmasa ham, o'sha uyida bo'lsa ham, bizning oldimizda har doim biz bilan aloqada. Thank you.